Qozog'istondagi tartibsizliklarda qancha odam o'lgani ochiqlandi. Ma'lum bo'lishicha, yanvar oyi boshida Qozog'istonning bir qancha viloyatlarida sodir bo'lgan ommaviy tartibsizliklar chog'ida 225 kishi halok bo'lgan. Favqulodda holat davrida 225 nafar halok bo'lganlar o'likxonalarga yetkazildi. Ulardan ba'zilari teraktlarda qatnashgan. Halok bo'lganlar orasida 19 nafar politsiya va harbiy xizmatchilar bor. Afsuski, tinch fuqarolar ham terrorchilik harakatlari qurboni bo'lgan, deydi Bosh prokuratura vakili. Ko'chada yurgan quloqlar sanlarga tegishli gap. Mana yonimda domda bitta quloq bor edi, radarchi. Ko'chalarda radarga olib yurardi. 10 yil deganda farzand ko'ruvdi. O'tgan kuni mashina urib ketdi farzandini. Bir umr nogiron bo'lib qoldi. Shuncha qarg'ish urgan, xudo xolasa. Yana kim urib ketgan? O'ziga o'xshagan radarga olib yuradigan quloq urib ketibdi. Alloh shunnomani tekis qilib qo'ydi. Ko'rdinglarmi quloqlar, ko'zinglarni ochinglar. Qarg'ish olib yotibsanlar. Bundan battar bo'lasanlar, xudo xolasa. Nozik joydan Alloh uradi. Xudo xolasa, ko'zinglarni ochinglar.